Soliq oliy maktabi soliq sohasida fundamental hamda ilmiy amaliy tadqiqotlar olib boruvchi, kadrlar tayyorlash va malakasini oshirish bo'yicha respublikaning bazaviy ilmiy metodik markazi sifatida faoliyat yuritadi. Muassasada qonunchilik hujjatlariga muvofiq akademik, moliyaviy va tashkiliy mustaqillik tamoyillari joriy etiladi. Soliq oliy maktabi bakalavr yo'nalishi bo'yicha asosan quyidagi ta'lim yo'nalishlarida o'zini faoliyatini boshlaydi. Bu soliqlar va soliqqa tortish, ikkinchisi buxgalteriya hisobi, uchinchisi bu soliq huquqi va moliyaviy nazorat yo'nalishlarida bakalavr yo'nalishida kadrlar tayyorlashga mo'ljallangan. Bu soliq oliy maktabi zamonaviy moddiy texnik resurslarga ega, 1000 dan ortiq yotoqxonaga ega bo'lgan turar joylarga ega, sport to'garaklari, sport stadionlari va boshqa sport zallari tashkil etilgan. Bu undan tashqari soliq oliy maktabida yetarli darajada 16 mingdan iborat axborot resurs markazlari joriy etilgan. Bu yerda 16 mingdan ortiq o'sha kitoblar, har xil elektron o'quv adabiyotlari, undan tashqari xorijiy davlatlarning elektron kutubxonalariga ular bog'langan, integratsiya qilingan. Undan tashqari mana shu buxgalteriya yoki auditorlik sohasida xalqaro sertifikatlarni olishga ham keng imkoniyatlar yaratilgan. Yuqori ball olgan talabalarni xarajatlarini qoplab beradi. 2026-2027 o'quv yilidan boshlab o'qish muddati kamida 3 yil bo'lgan bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga talabalar qabul qilinadi. 2027-2028 o'quv yilidan boshlab magistratura hamda oliy ta'limdan keyingi ta'lim bosqichlari yo'lga qo'yiladi. Soliq oliy maktabida soliqlar va soliqqa tortish, raqamli soliq ma'murchiligi, soliq huquqi hamda moliyaviy nazorat yo'nalishlari bo'yicha mutaxassislar tayyorlanadi. Hozirgi kunda mana shu o'zimiz vatandoshlar orqali eng nufuzli xalqaro universitet orqali aloqalarni boshladik. Mana Kanada, Germaniya, Yaponiya, Koreya universitetlari bilan mana shu yangi soliq sohasida yangi xalqaro standartlarni joriy etish bo'yicha ishlarni boshlab yuborganmiz. Demak, ular bilan kelajakda talabalar almashish, hozirgi kunda O'zbekiston siyosatida shunday ochiq siyosat bo'lyapti. Katta kompaniyalar, transchegaraviy kompaniyalar O'zbekistonga kirib kelyapti. Albatta, ularga yuqori darajadagi soliq xizmatlarini ko'rsatish uchun yuqori malakali kadrlar kerak bo'ladi. Bunday kadrlarni xalqaro hamkorlikda boshqa rivojlangan davlatlar universitetlari bilan birgalikda ularni tarbiyalash, ta'lim berish talab etiladi. Bitiruvchilarga davlat namunasidagi diplom bilan bir qatorda soliq maslahatchisi va auditor malaka sertifikatlarini olish uchun zarur o'quv kurslarini tamomlaganligi to'g'risidagi hujjat ham beriladi. Shuningdek, buxgalteriya hisobi va audit sohasidagi xalqaro sertifikatlarga ega talabalar uchun mazkur sertifikatlarni olish bo'yicha o'quv hujjatlari soliq oliy maktabi tomonidan qoplanadi. 2026-yil 2027 o'quv yilidan boshlab soliq oliy maktabi uchun har yili davlat granti asosida 50 gacha o'rin hamda qabul kvotalari ajratiladi. Bundan tashqari, soliqlar va soliqqa tortish yo'nalishi bo'yicha davlat buyurtmasi ustuvor ravishda mazkur ta'lim muassasasiga yo'naltiriladi. Soliq oliy maktabining tashkil etilishi soliq tizimi uchun yuqori malakali kadrlar tayyorlashning zamonaviy va samarali tizimini shakllantirishda muhim qadam bo'ladi. Eslatib o'tamiz, soliq oliy maktabiga qabul 25-iyunga qadar davom etadi.